huquq tartibot idoralari xodimlari tomonidan noqonuniy valyuta ayirboshlash holatlari aniqlandi navbatdagi lavhamiz tezkor tadbir jarayonidan tayyorlangan departamentning marhamat tuman bo'limi xodimlari tomonidan davlat xavfsizlik xizmati marhamat tuman bo'limi va tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanib kelgan shaxs marhamat tumani turon mahallasi buyuk ipak yo'li ko'chasida uch ming besh yuz aqsh dollarini qirq million so'mga sotgan vaqtida ushlangan va tadbir davomida jami besh ming ikki yuz aqsh dollari to'rt ming rossiya rubli va ikki ming ikki yuz ellik qirg'iz so'm ashyoviy dalil sifatida olingan shuningdek departamentning andijon shahar bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda andijon shahar markaziy dehqon bozori hududida valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanib kelgan shaxs jami uch ming to'rt yuz aqsh dollarini fuqaroga o'ttiz sakkiz million to'qqiz yuz o'ttiz ming so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan departamentning xo'jaobod tuman bo'limi davlat xavfsizlik xizmatining tuman bo'limi va tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan o'tkazilgan tezkor tadbirda valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanib kelgan shaxs xo'jaobod tumani yangi farg'ona mahallasi hududida joylashgan savdo do'konida qonunga xilof ravishda uch ming aqsh dollarini o'ttiz to'rt million to'rt yuz o'n ming so'mga va qirq to'rt ming qirg'iz so'mini besh million besh yuz sakson ming so'mga sotgan vaqtida ushlangan va tadbir davomida jami uch ming uch yuz o'n besh aqsh dollari va qirq sakkiz ming besh yuz qirg'iz so'mi ashyoviy dalil tariqasida olingan mazkur holatlar yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda